Eri bor ayol bilan ajrashmasa ham nikoh o'qitib olsa bo'ladimi? Eri bilan yashashni xohlamasa, eridan nihoyatda azob chekkan bo'lsa ham. Eridan zulm ko'rayotgan ayol erdan ajrasha olmayapti. Eri qilayotgan zulmlarni bir turi xotinni taloq qo'ymaslikda. Haqqini ham bermaydi, mas'uliyatini ham ado etmaydi, nafaqasini ham bermaydi, shu bilan birga taloq ham qo'ymaydi. Ha desa seni kuningni ko'rsataman deb olib yuraveradi muallaq qilib. O'zi birga yashamaydi ham talog'ini ham bermaydi. Yoki bitta xonadonda yashasa-da er xotinlik yo'q lekin talog'ini bermaydi. Maqsad xotinni qiynash. Shunaqa zolim erkakni nikohida turgan holatda boshqa erkak bilan nikohlanib olib yashasa bo'ladimi deb so'rayapti endi bu ayol. Mumkin emas. Ayollar uchun bu narsa qat'iy man etilgan. Ayollar faqat bitta nikohda bo'lishlari mumkin. Ta bitta nikohdan talog'ini olib, iddasi yakuniga yetmagunigacha o'zga nikohga o'ta olmaydi. Mana shu hukmni bilib ba'zi bir ayollar internet sahifalarida guvoh bo'layapmiz, isyon qilishyapti. Nimaga endi erkaklarga 4 tagacha mumkin, ayollarga mumkin emas ekan? Bu biz chiqargan qonun qoida emas. Ilohiy qonun qoida. Qaysi ayol mabodo shu hukmni muhokama qiladigan bo'lsa, agar chuqurroq kirishadigan bo'lsa, iymonidan ayriladi. Erkaklarga mumkin bo'lgan narsa bizga ham mumkin bo'lishi kerak, huquqimiz teng. Biz ham bir necha nikohda yuraveramiz, bu halol desa, Alloh harom qilgan narsani halol deganligi uchun iymonidan ayriladi. Agar bari yuraveraman desa, halol demasdan gunohi kabirani sodir etayotgan bo'ladi, iymoni qoladi. Osiy, isyonkor, fohisha va hokazo bo'ladi, lekin iymoni qoladi. Hech qachon bir kishini nikohida turib, ikkinchi kishi bilan yana qayta nikohga o'tish mumkin emas. Ming afsuslar bo'lsinki, jamiyatda shunday ayollar bor ekan. Ikkita, uchta va hokazo erkaklarni nikohiga o'tib olib, unisiga ham xotin, bunisiga ham xotin bo'lib yurgan ayollar bor ekan. Bu arab jahiliyati davrida shunaqa bo'lgan. Bir ayol bir necha erkaklar bilan yotib turishi ruxsat bo'lgan, ular uchun obro' e'tibor bo'lgan. Jahiliyat davrining barcha illatlari bekor qilinib, islomning nuri portlagandan keyin bu narsa ham bekor bo'lgan. Endi yana o'sha jahiliyat davriga ayollar qaytishni xohlab qolyapti, ba'zi bir ayollar. Nur, ziyo, islom, hidoyat, jannat Allohning roziligidan yuz o'girib jaholat davrini qumsayotgan ayollar paydo bo'lyapti. Ba'zi birlarining eri umuman jahil emas, eri zulm ham qilmaydi. Oddiy eri yoqmaydi xolos. Eri yaxshi odam, yoqmaydi. O'ziga yoqadigan boshqa bir yigit bilan yuribdi go'yo. Bu yerdagi eri zulmkor bo'lsa deyilyapti. Hatto eri zulmkor emas, faqat xotiniga qaysidir qirrasi yoqmaydi. O'ziga yoqadigan bittasini topib olib, hattoki nikohidan o'tib unga ham xotin bo'lib yurganlari bor. Mana bu narsa eng katta gunoh ma'siyat. Nima uchun ayollarga mumkin emas? Nima uchun? Ilohiy qonun qoida shu. Buni mabodo birorta hikmatini bilmaganimizda ham biz shunga bo'yinsinishga majburmiz, chunki biz iymonlimiz. Alloh bir narsadan qaytarsa yoki bir narsani buyursa, hikmatini tushunmasak ham biz o'shanga itoat etishga majburmiz.